you're on time, you're late. If you're early, you're on time. Aynen şu yönelişte kirişten oldun, kirişin kereyliğini bilardım. Hammasi plusimga ishlagan. O'shaning uchun bugungi ma'lumotda men motivatsiya berishdan emas, imminda dars o'tishdan qaror qildim. 3 tur uje kecha bo'ldi. Siz yoningizda o'tirgan o'rtog'ingiz bilan bitta ishga kirishga taklif qilinib qolsa, kim kiradi? Sizmi? O'rtog'ingizmi? Ana qo'rqmaslik kerak. Rostdan aytaman. Nimadir qo'li osilami, hoy deyish kerak. Buni olsan ish kerak. Faxrlanasanmi? Faxrlanaman. Yaxshiyam qo'lingizga kirgan ekanman. Agar sizni talab qilmasangiz, qanaqa rivojlanasiz? Agarda 15% ga oshsa, joyingizda turgan bo'lasiz. Nima qilsanglar ya? Uzoq muddatli maqsad qo'ymaydi. Zo'rda qani 244 ta bola o'tiribdi-da, menga hozir 3 bola qiziq. O'yin o'ynaylar, vaqtida kino ko'ringlar, vaqtida ijtimoiy tarmoqda o'tiringlar, vaqtida faqat ta'limni 2 soat ajratib talabasi, o'sha fakultetni bitiruvchisi kelgusida Amerika Qo'shma Shtatlarida o'qib juda katta yutuqlarga erishgan bizni shogirdimiz. Buxgalteriya hisobi audit bo'yicha auditorlik kompaniyalarida bir necha kompaniyalarda faoliyat yuritgan shogirdimiz Umidjon Ishmuhammedov bugun sizlarni oldinglarda sizlarga o'zlarini fikr mulohazalarini yo bo'lsa ma'ruzalarini yetkazadilar, savol-javoblar bo'lsa, hammalar marhamat qilib savollarni berishinglar mumkin bo'ladi. Men Obijon sizga muvaffaqiyat tilayman, sizga oqibat tilayman, yuzingiz yorug' bo'lsin. Sog' bo'ling. Bizga ham xursand bo'ldim. To'g'ri,
unchalik kutmayotgandim, shuncha odam yig'iladi deb. Hattoki tashqarida ham hozir sig'omiy o'tirganlar bor ekan. Rozi bo'lasizlar. Tashqaridagi odamlarni ko'rib, keyin o'zim 7 minut taxminan kechga qolganimni ko'rib, bitta narsaga esimga tushib ketdi. Endi tirbandlik bular hammasi bahona. Aslida bugungi birinchi darsimiz ben o'sha PwC kompaniyaga ishga kirganimda eshikni tegiga yozib qo'ygan edim. O'sha narsani o'rganganman. Lekin hozir ishlatolmadim, lekin mayli xayrligadir, balki sababchi bo'lgandir. If you are on time, you are late. If you are early, you are on time. Degan so'z bor. Agar sen vaqtli kelsang, vaqtida kelgan bo'lasan. Agar vaqtida kelsang, kech kelgan bo'lasan degani bo'ladi. Yozamiz hammamiz. Tashakkurlar. Bu narsa qat'iyatli juda ham muhim. Hozir o'zi xayrligi sababchi bo'lganda haqiqatda ustozlar aytganlaridek, men Toshkent moliya institutini buxgalteriya va audit yo'nalishida o'qiganman. Aynan shu yo'nalishda kirishdan oldin kirishim kerakligini bilardim. Aynan shu fakultetga kirishim kerakligini bilardim. Sababi meni ustozim bor edi, kumirim derdim. Ular o'sha PwC'de ishlaganlari tufayli men ham shu joyga ishga kiraman deb turib Toshkent moliya institutini o'zi asli tanlaganman, ya'ni buxgalteriya va audit sohasini. Keyin o'qib, 3-chi kursda, 2-chi kursda UMIT'ga topshirganman, UMIT yopilib qolgan, 3-chi darajasidan yiqilganman. O'sha 2-chi kursda 3-chidan yiqilgan paytimda yig'lagan paytlarim bo'lgan. Lekin hammasi plusimga ishlagan. Yiqilganlarim, yig'laganlarim, IRS degan fondlar bo'lardi. Hammasiga topshirganman, topshirmaganim qolmagan. Lekin nasib hammasidan yiqilganman. O'sha UMIT jamg'armasini eng oxirgi anaqasidan yiqilganman. Nega? Chunki juda ham ko'p o'rtoqlarim bo'lgan, hammasidan o'tib kelganmiz, etap-etap o'tib kelganmiz, 3-chisi bo'lgan, 3-chisida tanlanadi. Tanlangan paytda u Amerikaga borib kelganligi tufayli, biz hali bormaganimiz tufayli men yiqilganman, lekin ota-onamning oldiga borganimda "Ha, hujjat o'tdingmi?" degan savollar yo'ldir javob berolmay yig'lab olganman. Lekin bilasizmi, hammasi plusimga ishlagan. Ana Alloh senga yaxshisini atab qo'ygan dedi-ku, xuddi shunaqa narsa bo'lgan. Ya'ni keyin o'zim topshirishga harakat qilganman, yo baribir intilaman, baribir o'saman, baribir ketaman o'shaqa, baribir o'qiyman degan narsa to'xtatmagan. Lekin Emory University bor, Emory degan universitet. Aynan shu Emoryga borganman o'zi birinchi bo'lib 65% lik grant bilan. Lekin ketidan 100% lik kelib qolgan. Keyin 100% lik o'tib ketib, keyin bitirganmiz. Lekin tegini olib qarasangiz, hammasi mani manfaatimga, mani plusimga ishlagan. O'shaning uchun bizda hozir shuncha yoshli turgan ekan, Umidjon shuncha yoshligi nima gapirishing kerakki, ular hozir okamiz aytdilar, senga o'xshasin de, yo'q. Hali boshlang'ich qadamligi men bo'laydi, mendan 100 barobar, 1000 barobar yuqori bo'lasan. Degan fikr keldi, hozir o'ylab kelib, yo'q, yoshlarimizga yo'lni ko'rsatamiz, chunki bizlar ham ustozlar hammamiz yo'llarni ko'rsatishgan. Hammaligi mana bunga qilasan, buni qilasan, buni qilasan. Hamma narsamiz plusga ishlagan. O'shaning uchun bugungi ma'lumotda men motivatsiya berishdan emas, iminda dars o'tishdan qaror qildim. Ya'ni shunaqa ma'lumot berib ketayki, bolalar xursand bo'lsin, i savollariga javob bering. I ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin bizga ham Akrom akam ustozlarni yoshligiga yetgandan keyin Akrom aka sizdan turib kelib duolarni olib ketish. Sizdan shu paytda dars o'tgansiz uydagi degan paytda bizga ham sizlarga aziz bo'lib sizlarni o'rningizda o'tirib shuncha bolaga sababchi bo'lganimizda shunaqa etib ketishni niyat qildim men hozir. O'shaning uchun bugun dars o'tamiz. Xo'p, ovozim yaxshi eshitilyaptimi? Hozir statistika qilamiz.
Telegramı var. Sabah çıkettiğime iyi mali etsiyle grupaya kirasıl. Hem böyle grupaya kirasıl. İyi bütte bizden şogurtla var hazır. Pol kılışadı. Hazır. Pol kılas. Polda birinci soru. Siz IELTS topşırgan mısınız? Hayır. Siz birinci. İkinci soru. ACCA, CFA, ACCA, CFA, CPA, lar doğrusu da işitgan mısınız? Ha yok. Üçüncü soru, IELTS topşirgan bo'lsangiz, 6 balldan yukarı olgan mısınız? Ha yok. Xuddi shu statistikani berasiz. Sizga qarab reaksiya qilamiz. Hozir qo'shilaverasizlar, keyin javob berasizlar. Hammalar baribir bizga nimadir olgani kelgansizlar? Yoki de nimadir savolingiz bor? Shu savolga javob olgani kelgansizlar, to'g'rimi? Men ochig'ini aytaman. Moliya institutiga kirganimda har doim aytganman, anaqalarda ko'rgansizlar, internetda da ko'rgansizlar. Moliya institutini bitirgan odam nima ish qiladi? Ha? Interaktiv yig'lamiz. Nima ish? Bank sohasida ishlaydi. Yana pulni boshqarish bo'ladi. Yana sug'urta. Bo'lsa aziz, anakani yani tuttuğun, bu da birinci kurslar mı, ikinci kurslar mı, üçüncü kurslar mı? Anasılam var. Şuna yani şuna statistik yasını var aslında. Menge törtüncü kurslar var mı? Kolonu kurtarsan var mı törtüncü kurslar? Beş altısından, hop, üçüncü kurslar. Zor. Hop. Hem yeri gittik işliği oza aslında. Bize de, ustaz, muhalle, bu şey, Fafatski'de, bir de tablo bulalım. Şuna işini kırılıştı durardım. Tengoşlar diye tengleşeydik diye. Şuna kırgen de işini orada durardım. Bu tengoşlar diye tengleşeydik diye ana kadar stentte yakışı olduğun fakat bir işki bitirgen bollu bulalım. Ben uşakta kırıp birinci maksadım şu bugün. Bana rastım şu gelinler. Rostan. Birinci yılı hazır bir işki yokken ben. Ve bana rastımımı en teyge koyuşken. Çünkü 4. kursu ki en tepede bulan. Ve kegin vakti otup otup hemen arsa gazı bugün ben, kıvayın, çiyen bugün ben, yaşlar, kıskası Moliya'da kama gençimiz kama gen. Hemen arsa yıkı sıkkanımız. Kegin bitti, galat iş bu koyun. Bu işe patronu en tepesi bola. Farzatıge pampers kadar yürüyen bugün. Yolda koşup ayağımıza değil, ne bir iş koyarsan, hazır iş kıdırmamadım koyan. Oşu bana oylandırıp koyan. Kanak kıp, tingdoşlarla tingleşeyim diyen tablonu ilk tepesi gibi ola, o kişi bitirip iş kıdırıp orta diyen soru vergen. Kanak. Çünkü, demi taşkarıda, yok idi, bunda aldın bitirgenle de, yok idi, içinde oturgen her biriyle de, bitip üçlüyüm ola var. Demek o travmada da, demek o şartta en zorları kırışı başladı diken soruları veriyor. Kekin, demek olma, tahlil konma, tahlil gitti. Bize de dünyadaki diken maliyevi tahlilden ders etti diken ustazımız olardı. Hayatta hemen insan tahlil kılışı organ gitti, bu organ gitti. Uzumuz ustazımız, maliyevi. Rası kut nasıl ki sebepçi bu geldi. O şartta, eğer hemen insanı tahlil kılırken bozu, tadbirkorlar bilan tadbirkor bo'lmaydigan holatda 94ga 6 yuradi. Bilasizlar dunyoda agar standartni bitta bersangiz, tadbirkorlar 6% tashkil qiladi. 94% jamoa tashkil qiladi, ya'ni xodimlar.
Men 94 intilyapmanmi, 6 intilyapmanmi degan savol beraman. I 94 ning ichiga o'zimni ko'rmaganman. Tushunasizlar? Sizlar qattasizlar. 94 ning ichidan masalan, 6 ning ichidan masalan, umuman qattasizlar. Menga qizim 3 tur уже kecha bo'ldi. 3-chi, 4-chi kurs уже kecha bo'ldi. Siz yoningizdagi bilan, yoningizda o'tirgan o'rtog'ingiz bilan bitta ishga kirishga taklif qilinib qolsa, kim kiradi? Sizmi? O'rtog'ingizmi? Demak, nasib qilsin. Kim kiradi? Tahlil qilganmisiz? Analiz qilsinmi? Qaysi biri kiradi? Soft skill kuchliga kiradimi? Hard skill kuchliga kiradimi? Yana bitta savol. Soft skill rivojlantirish uchun nima qilasiz? Tushunasizmi endi? Soft skill rivojlantirish uchun nima qilasiz? Ustozni oldiga chiqib turib, ustoz, mana shu narsani men yordamlashib olaymi deb so'rayapsizmi? Rahmatli Yunus domlamiz bo'lardi tarixdan. Oxiriga kelguncha do'stkiga har gal chiqqanimda to'r qo'yganlar. Hammasi 5, hammasi 5 deyapti. Lekin do'stkiga shuna boraman chiqaman, to'r qo'yadi. Umuman oladigan domla bo'lmagan. Eng qizig'i oxirida ushib qo'yganmiz. Sutki topshir, qamat degan so'z aytganlar. Qamat degan, sutki topshir, qamat degan. Tushunasizlar? Qamat deb. O'sha patokda bitta menga 5 qo'yganlar. 20 patokda. Lekin bitta qiz bor edi. U qiz do'stga chiqqanda 2 ta 5 bor edi. Uning 2 ta 5, 2 ta 4 bor edi. Menda 4 ta 4 bor edi. Endi savol. U 5 olib zachetni yopish kerakmi? Yumdan 5 ta olib zachetni yopishim kerakmi? Qaysi biri? Ne o'tib ketdi? Ne oxiridagi rishinada menga 5 qo'ydi, u 4 qo'ydi. Qanaq o'tish kerak? Nima qilish kerak? Qanaqqa 5 olib ketish kerak? Muomalani. Muomalani zo'r qiluvdi. Menga shundan qaradilar deb sutga topshir, qanaq dedilar. Bizni 10 kunmi 15 kun oldin ro'y berayotgan narsa. Tushunasizlar? Qanaqqa deb tahlil qilib turish kerak har doim. Bitta narsani ochiq aytaman, shubha sizlar yolg'ondan qochishingiz uchun. SSC'ni o'zingizlarga yozib olinglar. SSC'ni 6.5 balldan pas bola o'qimaydi. F1ni topshirishingiz mumkin. F4gacha. F4dan keyin bor-ku. Agar IELTS sizni bali, ya'ni ingliz tili darajangizni bali 605 dan yuqori bo'lmasa, sarflayotgan pulingiz bekor ketadi. Nega? Chunki 50% ball olamiz. To'g'ri? Essi imtihonni topshirganlar bormi? Siz qaysi birini topshirdingiz? F7. F6gacha o'tganmisiz? Yo'q, to'rtasini ozod qilishgan, F7ga birdan topshirganman. Nech chiqdi? 9. Arsizlik chi? Arsizlik. Tushunasizlarmi? Hozir P'li kelmadi hali. F'larni to'g'risida gapiraman. F'ni o'zini topshirish shunchalik muammo bo'ladi. Bizi nima qilishimiz kerak? Undan ham 10 ta narsaga erishishimiz kerak. Endi savol. Ingliz tili. Menga ayniqsa rahbari bo'lsam ham menga unchalik anaqa emas. Chunki undan katta foyda qilmayman. No, maqsadim arendam to'laveradi, boshqa narsalarni qilaveradi, xodimlar anaqa qiladi. O'sha anaqasi bor. Lekin maqsadim hamma topshirsin, hamma maqsadiga erishsin. Bizi yoshlar agentligi bilan nima qo'ydik? Ayniqsa 7 ball olsa, pulni qaytarib beramiz. Ya'ni 7 ball ol, to'lagan pulingni qaytarib beramiz. U Alisher Sabrullayev bilan kelishilgan bu shartnomaning orqasida nima bor desangiz, sizlarni 170 dollarmi, hozir 175 dollarmi? Bu emas. Bu emas aslida tegi. Lekin IELTS'dan 6 olgan bola bilan, qarang, eslab turasizlar, IELTS'dan
6 olgan bola bilan IELTS'dan 7 olgan bolanın orasida gap farq 1 emas. Esingizda tursin. Lekin IELTS'dan 5.5 olgan bolaniki IELTS 6 ning orasidagi farq haqiqatda 0.5. Tushuntiradimi? IELTS'dan 5.5 olgan bola bilan IELTS'dan 6 olgan bolanın o'rtasidagi farqi haqiqatda 0.5. Lekin IELTS'dan 6 olgan bola bilan IELTS'dan 7 olgan bolanın orasidagi farqi 1 emas. Nega? Chunki IELTS'dan 7 olgan bolada kamida 67% IELTS 6 olgan boladan ko'ra yaxshiroq qabul qiladi. Statistika, men osmondan olganim yo'q. Men sizlarga IDP'ga IELTS statistikasini aytib beraman. IELTS'dan 6 olgan bola, 7 olgan bolaning orasidagi farqni 67% degani. Bu nima degani desa, yer qimillashishi aloqasi bor-a? Shkalasi bor. Bilasizmi, 4 bilan 5 farqi qanaqa? 4 bilan 5 farqi 4 plus 4. 4 barobar o'sadi. Ili plusmi deyli ko'paytirilgan plus. 4 bilan 5 orasidagi farq 1 emas. 4 plus 4. 5 bilan 6 orasidagi farq 5 plus 5 keyin 6. Ya'ni shu barobar farq qiladi degani. Eng qizig'i IELTS 6 bilan 7 ham xuddi shunaqa. Tashki shunaqa, qarang, 67% degani IELTS 6 da 6 ga plus 5 ni qo'shasiz, 11 bo'ladi. Tashki shu masalan 67% beradi degani, demak IELTS olgan 7 olgan bola bemalol SSC'ni topshira oladi degani. Bilasizmi nima? Hech qachon yo'l qo'ymanglar. Hech qachon yo'l qo'ymanglar. Kimdir sahnaga chiqib, nimadir qilayotganda nimadirki intilishlarni doim ko'rsatinglar. Men hozir so'radim, hoy dedim, endi ana qo'ysinlar. Ochiq bo'lish kerak. Ana qo'rqmaslik kerak. Rostda aytaman, nimadir qolayotsanmi, hoy deyish kerak. Nima deyotsan deyish kerak. O'zing ham shuni bitirganmisan? Bitirganman, alhamdulillah. Faxrlanasanmi? Faxrlanaman. Yaxshi ham molingizga kirgan ekanman. Lekin kimdir nimadir deyotgan paytida unda anu bo'lish kerak emas-da, mana o'sha 2009da kelib gapirib ketayotganimda diplom ishimda bitta muammo bo'lgan. Muammo bo'lgan paytda qo'rqmasdan aytaman, mendan $50 so'rashgan. Ama endi Amerikadan kelgan paytim, anu berish yo'lda tursin, nima deyapsan deb talashadigan paytim. Masalan, lekin o'sha paytda berganmisan? Yo'q, bermaganman. Nima qilgansan desa, $50 ko'proq xarajat qilganman o'zi asli. Yaqqa yugurtirgan, bu yaqqa yugurtirgan. Diplom ishini ramatida 15 santimetr qolish kerak degan. Mani pinni so'ramagan, qog'oz pinni so'ralgan. Nega? Chunki unga ham dokumentatsiyaga shu narsa kerak. Agar o'tkizib borsa nima deydi? Kiruv keladi, yo'q, daftarlasini chiqaradi. To'g'rimi? O'shaning uchun tahlilli bo'lish kerak. Nima qilmoqman men hozir? Shartda chiqish kerak-ku, nima deyapsan deyish kerak. Men shuna tushganman, masalan, agar silib talab qilmasanglar bor-ku, bizning ustozlar hech qachon o'zgarmaymiz. Rostda aytaman. Agar kimda-kim shartda turib, "Voy, nima deyapsan? Men maminchasini topshirganman, menda 9 qo'lda mana IELTS'im 7.5" demasa, men bilmayman. Cho'qsilar, "E bularni ichidingiz taqillatib tashlashingiz kerak. Sizlar talab qilmasanglar bor-ku, hammadan ne to'lkasizlar? Hamma, men ham aytasanman. Men ham har doim o'tirgim keladi. Men ham umuman kim nima maqsadda kelish kerak? Bo'tki o'zi nima menga qiziq? Men pul olmaymi, boshqa narsa olmaymi? Yo'q. Bitta narsani xohladim. Men ham ustozimni chaqirib turib rahmat aytgan paytimda zo'r ustozlarim bo'lgan, alhamdulillah. Dahshat ustozlar bo'lgan. Mana shular Yunusov domladan men mingdan meroziman. Dunyodagidan mingdan meroziman. Rasa zo'r ustozlarimiz bo'lgan. Shuna tikrar qiladi, san dedi. Uch olishga rozimisan dedi. Roziman desa, chiq ket. Darsimni buzma, sen uch qo'yib beraman degan. Cho'qsilar, darsni xohlagan odam o'tirsin degan. Lekin sizlar o'zingizlar talab qilmasanglar, hammamizdan kelasiz. Hamma. O'quvchi-yu talaba hammamiz. No, kimdir nimadir talab qilish kerak-ku. Hozir 90% kontraktda o'tiribdi, to'g'rimi? 95%. Savol. Sizni to'layotgan qiymatingiz nimaga teng? Rostdan aytaman.
Sizlarni to'lovotgan qiymatingiz nimaga teng? Agar sizlar talab qilmasangiz, qanaqa rivojlanamiz? Agar sizlar so'ramasangiz, qanaqa qilamiz? Hozir shu so'ramoqdi, moliyada ochilgan, hammaga aytaman. SSC'ye katta okutulottu dese, bor moliyaga ochilgan deyman. Bor yo'juga ochilibdi deyman. Katta ochilgan bo'lsa aytaman. Nega? Chunki men sahnaga chiqib nima dedim? Agar SSC'ni olganlar bo'lsa dedim. Men 2 ming dollar beraman. Keyingi yilga ham vali, aytib qo'y. 2022ga ham vali. Ya'ni nima? Mavjud. Gapirgan. Lekin bitta bola keldi o'sha. F9 gacha topshirgan ekan, bizga moshob tushdi. Moliyadan. Outsourcing qilib ishlasa bo'ladi 2 ming dollar, 2 ming. Bu kapeyka uni ishlash. O'zi talab bor-da. Kadr. Bilasizlar hozir O'zbekistonda nima bo'lyapti? Talaba xohlayotgan tadbirkor yo'q. Tadbirkor xohlayotgan. O'rtasi bo'sh turdi. U umuman boshqa narsa xohlayapti. Bu umuman boshqa narsa xohlayapti. O'rtadagi bo'shliqni nima qilishimiz kerak? Qisqartirishimiz kerak. Ha, uning uchun nima qilish kerak? Baraka topinglar, bitta narsa bilinglar. Menga o'zimni ustozim aytgan, SSC'ni olib borsang, menga nechta pul to'laysan deb borasan. Diplomni olib borsang, meni ishga olasanmi deb borasan. Qaysi biri yaxshi? Dedi odam bo'lgan yaxshi. Mayli, moliyada CFA bor. Agar finansiya o'qiyotganlar bo'lsa. To'g'rimi? CIA bor. Agar vnitriniy auditorlinglarni o'qiyotgan bo'lsanglar. Rosti internetni shunday yozinglar, xalqarosi bor. Sizlarni hech kim ushlab turmaydi bo'lib degan. Har doim aytasiz. Hoy baraka topkur, mamnun, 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 mamnun. Nech pul kontrakt? Bitti, siz toptasın etkili. 15 bin lira. Bu spenderi var ha? Spenderi hiç bir? Beş kez 517. Ya 600 gram. Zo. Endi o'qituvchilar nima xohlaydi? Nechta xohlaydi? Yo'q, sizlar kulmaydi. Bu talab хороший полицейский bor, плохой полицейский bor. Biznes egalari o'qituvchilar, bu to'g'ri narsa. Sizlarni bahoyalarni pastga urish o'zi asli to'g'ri narsa. Sizlar uni nima qilishingiz kerak? You deserve dedi. Deserve bo'lish kerak. Endi bitta sinfda nechta odamga deyishadi? 5 ta odamga qo'yaman, 5 tasi bo'ldi, senga uzr deyishadi. To'g'rimi? Zila qat yozilganmi qo'ydi? Ha? Yozilmagan. Hop, apellyatsiya bilib tuzasizlarmi? Yo'q. Talabni yetamiz, bilim bo'lsa yetamiz. Ha, bilim bo'lsa yetamiz. Lekin 97% odam yutib tuzadimi, bilasizlarmi? Talashmaydi ham. Talashmaydi ham. Sanda uyjo apellyatsiya bo'lganmi deng? Bo'lgan. Men kirganman, to'r qo'yaman degan. Xuddi shu temani menga ishlatishgan. Men o'zi to'r olmaganman. Hazillashyapsizmi? Yo'q degan. To'r qo'yaman. Ya men 5 olaman desam, 4 ta savol berganlar, 3 tasiga javob berdi. 3 ta savol berganlar, 2 tasiga javob berganman, 2 tasiga bera olmayman. O'zi to'rga ham topmaysan endi degan. Ya men apellyatsiya topshiraman desam, bo'ldi, seni xvastichka olib chiqarib olaman shu gapingga degan. Yechildimi? Hozir yechildim. 5 ga topshiradigan bo'lsa, kelsa. Yo, menga qiziq. Mana hozir sizlar talabasizlar, menga juda ham qiziq. 5 olish kerak. 5 qo'yayotgan talabalar. 5 olmoqchi sizlar. Menga shunaqa taklif bo'yapti. Umidjon, uzr. Boshqalarga qo'y bo'ldim. Senga to'r qo'yaman, 5 emas deyaptilar. Men hayotda to'r olmaganman. Endi to'r olishga rozi bo'lishim kerak, yoki de talashishim kerak. Men nima dedim? Apellyatsiyaga topshiraman dedim. To'g'rimi? Apellyatsiyaga o'zi savol beruvdilar, shu savol, ikkitasiga javob berdim, bittasidan yiqildim. Birinchi hamma narsa maqsadni qo'yib kelajakka qarab yurayotgan paytingizda birinchi sizni qanchalik qiymatligingiz aniq bo'lishi kerak. Hozir qisqa o'ylasanglar bor-ku, achinib ketasiz. To'g'rimi? Endi qiymatni oshirish kerak. Qiymatni oshirish uchun nima qilamiz desa, mana hozir stipendiyasini gapirdi. Qarzga bu sifri ko'tarilishi kerak.
farkı yok. Siz üniversitede okuyorsunuz. Kimdir bazarda işleyordun. Umumun farkı yok. Hammeler kaysa katta turuşuyla katki nazar bu kıymet eğer de 15% aşsa joyla da turgen bolasın. Qizig'i? Eğer de mana kıymetim her yili 15% aşsa ben joyimda turgen bolaman. Eğer 15% aşmasa ortaya ketgan bo'lgan bo'ladi. Sizlarni qilmayotgan, o'tgan narsalar yetmayaptimi? Demak, bilinch 15% dan kam bo'ladi. Agar har yili 15% oshmasa, demak sizlar joylarda turgan bo'lasizlar. Sababi qayta moliyalashtirish stavkasi qancha? Qatolada 14%. Qani bolalar 3-chi, 4-chi kurslar, davay. Ha? Markaziy bank belgilaydi. Ha. Haqiqatda shunaqa. Keyin yana bitta narsa bor. Ota-onalar bilan sen umid katta bo'lsang, o'zingga savol beraman. Bolalaringga nisbatan qanaqa bo'lasan desa, ota-onam qanaqa bo'lgan bo'lsa, biz ham shunaqa bo'lamiz, bilasizmi? Ya'ni faxr zo'r, birinchi o'rinda e'tirof deydi. E'tirof zo'r. Lekin har doim qarama-qarshilik bo'ladi. Nega? Chunki falsafaning qonuni qarama-qarshilik bo'lmasa nima deydi? Rivojlanish bo'lmaydi. Agar rivojlanish bo'lmasa, qarama-qarshilik bo'lmasa rivojlanish bo'lmaydi. Lekin ota-onaga nisbatan farzandga qo'yilayotgan narsa birinchi farqi faxr bo'lsa, ikkinchisi qo'rquv ham bor. Ya'ni sizni ota-ona his qilishingizni xohlaydi. Sen Umidjon, sanda bunaqa narsa bo'lmaganmi? Siz menda ham bo'lgan. Ben o şey 3000 dolar verirken price'den ketotkenimde adamlar bana hoş geldi. Dostlarım sokken sen cinli bak baksan kanla bunu intervat diyor sen ketotsan degen nasıl etkileyen. Lekin riski alıp verirken payette bana 36 bin dolarlı yılıge aileydi tahminen 250 bin dolarlı proyektki anlaşotken idi. Ota-onamni qanaqa qo'ndirdim? Xuddi shunaqa statistikani yozib berdim. Ada, mana qo'limda CPA bormi? Bor. Ilm bormi? Bor. Diplomim bormi? Bor. Ko'chada qolmasligimni bilamanmi? Taxminan bilaman. Allohdan hammasi, lekin ehtimollar nazariyasiga ko'ra bu narsa yuqoridir. Keyin price bilan nimaga kelishdim? 1 yil o'tkazib olganman. Argal aytadi, telefonni ko'rib, umid bilasan, sen bizdan ketmagansan, hali ham o'tkazib yursan deyshadi. Rostdan 1 yil o'tkazib olganman. Fakat ve fakat otamın anakaları için. Kovullar hatırlayan buluş için bir yıl tutuyor olmalı. Demekken ben de gel çünkü 250 bin 36 gibi olsa ne için çıkardın? 7 yıl. 7 yıl. 7 yıl çıkardın. Tövist 7 yıllı etiylik o şu kündeki o şu favorable formülerden geç çıkardın. 7 yıllı umurum mu? Bir yılda kıskartır olarken ben diyeyim. Neydi? Çünkü otonomi ne dedi? Otonomi dedi, yakşı oku, yakşı oku sen, yakşı üniversiteye kiresen, yakşı üniversiteye kiresen, yakşı inski kiresen, yakşı inski kiresen, yakşı işki kiresen, yakşı işki kiresen, yakşı kül topasın, yakşı kül topasın, yakşı pensiyeye çıkasın. Bu, yoban nasıl az? Çünkü o şahsesi payında bu strategiye 5 kişilere, 500 kişilere, 100 kişilere. Lekin hozir zamonda nima deyapti? Hozir zamon nima deyapti? Hozir zamon senga imkoniyat berkeldimi? Agar undan foydalanmasang, faqat va faqat achinasan. Men adamlarga shuna deganman, adam. Yo'q 36 gacha shu narsani qilaman, yo'q bo'lsa afsuslanaman. Lekin nima qilay deganimda ruxsat berdim. Lekin adam aytganlar shuni. Toy baraka topdi. Qaysi ahmoq 2013 yılda 3000 dolarlı işi teşekkür ederdi. Evet o bana dostlarım, o zaman dostlarım sokken. Sen cinli okupsan. Doğru mu? Haliyem 3000 dolar koptu. Ben 2013 yılda 3000 dolar koptu. Şimdi kızım. Ben bu narsada kopturup, bir yıl işler, iki de domalı, arayındaki verir,
Tinsiga chiqqan. Chuvasi. Keyin adamni oq fotoha berib, boshqa ishlaringni qilgin deb keyin ruxsat berdi. Nima qilsanglar ham uzoq muddatli maqsad qo'ymaydi. Hozir. Hozir uzoq maqsadga qo'yadigan yillar emas. Ha, ertaga bitiraman, nima qilaman, nima qilaman degan gap u sal qiyroq. Bu qachonki moliyaviy mustaqillikka erishganingizdan keyin qadriyatga qarab qo'yasizlar, ana o'shanda uzoq muddatga qo'yish kerak. Lekin hozir birinchi kursda 1 yillik qo'yilib, rostdan so'rishlagan. 1 yillik maqsad qo'yilib, men keyingi yilgacha bu yil mana-mana ish qilaman deylar. Qo'yganmiz. Qo'yganmiz. Faqat iltimos uzoq muddat qo'ymanglar, chunki bu yillar sizlarning 3-chi kursga nisbatan emas, 1-chi kursga qaraganman, tamomlaysizmi? 3-chi kursga ketish qovatda, 3-chi kursdan ham namuna chiqish kerak. Kiya mana kiya ketamiz. 1-chi, 2-chi kurslar bundan bildinglar chunki qo'yinglar. Juda ham chunki qo'yinglar, nega? Chunki moliyani nechta odam bitiradi, qani yo'qsiz? 1000 1200. Ha. 1000 iş oranında yaratılıyordu mu? Yok. Demek kimle giriş gerek bir tane içeri? Zorla giriş gerek. Şöyle aslında, hazır 500'ye yakın kaldım işte oradan olsa bize de. Bir rahmette. Anladım. Oğlede okuyan insan, yürütçükle okuyan insan, hatta okuyan insan bu soranı. O'zi birinchi savolni aniq qo'yib qo'yamiz, ustoz. Hamsi mavo deydi. Birinchi savol, "Mana ingliz tilini bilasanmi?" deb so'raladi. Chunki ingliz tilini bilmasa, sifrga tushib ketadi sirasi. Ingliz tilini bilmagan odamni sirasi sifrga tushadi. O'shaning uchun aytishadi, til bilganga 1000 tanga, ish bilganga 1 tanga. Ingliz tilini oshirmasangiz bo'lmaydi, chunki xalqaro korxonalar kirib kelyapti. Birinchi talabi ingliz tili. Ikkinchi etapga o'tish uchun birinchi ingliz tili bo'lmoq kerak. Bitta o'qitib xizmat qilaman. Yetti yo'li deydi. Biz ham ayniqsa writingdan. Yozmadan yetti olganlar bo'lsa, olganmaydi. Mana hozir shogirdlar ham bor. Shogirdlar ham olamiz. Shu yanvarda shogirdlar ham topamoqman. Agar TCCS bo'lsa, ayniqsa hozir F9 gacha topshirgan bor-ku. Masalan, men olaman sizni shogirdlikdan agar o'rganaman desangiz. Avaliyot o'rganaman desangiz, doim ham qilamiz. Zo'rda, qani 244 ta bola o'tiribdi-da, menga hozir o'sha bola qiziq. Endi bu narsa bor-ku, hammaga qiziq bo'lishadi. Hozir bizda domla LCTI degan loyiha qo'yibdi-da. LCTI loyiha o'sha tadbirkor xolayotgan talaba yo'q, talaba xolayotgan tadbirkor yo'q degan bo'shliqda kamaytirish bo'ldi. O'tta edumaster degan loyiha qilinmoqda, o'tta tadbirkorlarni chaqiramiz. Tadbirkorlarni keyin ko'pda o'sha 500 talik zalga chaqiramiz-da. O'sha 500 talik zalda debatdan o'tib kelib bo'ldi. O'sha debatda 4 guruhga qatnashadi-da, 4 guruhga qatnashganda debatda nariyo tarafdagi tadbirkorlar o'tta qatnashgan bolalarni ham qiladi. Ya'ni ishga tortadi o'ziga. Mana shu holatda bizlar talab qo'shiramiz. Ya'ni xo'p, endi sizlarni ko'p vaqtingizni olmayman. Davayt savol javob ko'tamiz. Mashq qilsak. Savolim shuki, STI loyihasi uchun Cambridge'ga juda qiziqdim men. Chunki bizda universitetlarda boshqasida yo'q. Nima qilsak moliyada joriy eta olamiz? Tushunarli. Haqiqatda bu loyiha birinchi pilotni qilib Cambridge'da qilyapmiz asli. Lekin niyatim o'zi asli faqat Cambridge emas. Biz hozir oliy ta'lim bilan gaplashyapmiz, vazir o'zlari bilan. Bu narsani butun universitetda qilish kerak degan fikr bor. Yaxshi loyiha, juda zo'r loyiha. I hozir prosesda xudo xolasa tasdiqlasalar bu faqat Cambridge'da bo'ladi emas, hammasida bo'ladi-da. U universitetlar orasida bir-biriga musobaqa ham bo'ladi. O'zi umuman qisqacha aytadigan bo'lsam, LCTI nima desangiz, LCTI bu haligi bolamizdan soft skill deydi, ya'ni bolani
teknik skil kuchli tarafimiz, aynan soft, ya'ni nima bo'ladi o'zbekchasiga? Aqlli. Aqlli sanoat. Aqlli emas. Bay, soft skills deydi. Bu o'sha sahnada gapira olishi, tanqidiy fikrlay olishi, keyin notiqlik san'ati, leadership bilan innovatsiya bor. Mana shu to'rtta narsani o'zining ichiga olgan. И bu narsani biz Alloh xolisa olib chiqamiz. Arada prosesda и yanvarda o'sha pilotni o'tkizgan dedilar. O'zlari biza Cambridge pilotni o'tkizganmiz. Ana o'shandan o'tgandan keyin agar muvaffaqiyatli haqiqatda proses zo'r bo'lsa, buni butun O'zbekistondagi universitetga tatbiq qilmoqchimiz. Sababi bu talabalarni shuna birinchi fazadan olib ikkinchi fazaga o'tkazib qo'yadi. Siz bilan anaqada ko'rishdimi? Oqibatda qatta ko'rishdi biz avval. Altın dizi sarfonda bir dört tuvalge borgen bir sokuştum. Ha, yok mu? Peki, bu dört tuval. Ayrıca kapışı gelmesin? Yok. Başka kız gibi ayrıca 1 milyon 850 miyim? Şunu iyi tuval etsiniz. Yani zor sorulama. Fakat Google'dan topladığın sorulama sorulur. Verin. Bakın şu yüzü yok artık. Hazır kunda iş sistemi şu an onlara şey yaptı. Dünyada git gizliyem, iç ettiği yer mesela. Bundan böyle 10 yıl sonra ayrı sürekli durumunda gelip yaptım. Orada da hemen sürekli ayrı sürekli ikinci derece sekmesi kurdu. Çünkü ayrı sürekli kurçuluk kılmak bu. Benim akşamın iş sistemi bu düşünce onlara şey yaptı. Hozirda bimatlar eksi emas borasan. Ertaga 24 talabani 100tasi o'tadi. O'sha natijaga erishib, uni bimat tushishi boshlaydi. Hozir bu talab bo'lsa. Xo'p, savol oxirigacha yetdik. Chunki demoqchiman, bizda tadbirkorlar bir taniga 10 yoki bir barobarga yoki 2 barobarga oshmaydi tadbirkorlik foizi. Bir yılda 1000 lira daha koşuyorken bir tane para satıyor. Bu 1000 lira yani 1000 lira bir yılda bir tane daha koşup yetmiyor. Demek ki ben bu yılda talep uzışı küçük eder. Çünkü taklit o da yapıyorlar. Bu yıl kalıp hemen eksisi gibi talep yapmıyor. Demek ki bunlar yerde gelir. Bunlar eksisi gibi kısıtıp hem bu işin yerlere bastı. Buna geçti. Sonuçta yani şu an bir kurs değer alabilir. Her uçağın kursuyla bu tepe hakkında zor. Yani yarışımı dönüp karası. Zeki bu uçağın meydanı. Çünnü. Şüphet fazla. Bu. Bu uzun uçağın dönüp kurum ve fazla sizi hep bekleme borcu. Çünnü. Yaksa o. Zor soru verdiniz. Karayel. Not doğru edin yaptılar, doğru edin yaptılar. Lekin, davet de. Ben kalbime dedim. Rakamlarına yaşlı olarak dedim. Kirliyle rakamlarına yaklaşık geliyor. Rakam uzun yapıradı değil, uzunlar alakası neydi? Kulasası neydi? Bizde kaç tane para var? 30 milyon plus. Doğru mu? Şundan 40 faizi hala 20 yaş gibi durmuyor. Bu tahminen 14 milyon. Doğru mu? Üniversite değil kaç? Ha? Bayağı. Yani kendisi. Bunu bilu oldu ve anaklı oldu ve kendisi. 1,5 milyon daha bütün topşuradı. Ben maksimum olma. Lekin bir tane 6 yıl kemaya gitti. Çünkü 2. yıl değil, topşurmayı yapmadı. Lekin her yılı 780 binde çıkardı. 780 bin plus koşular. En kızgın et verin. Şu 1,5 milyondan, 1,5 milyon bütün etsen hazır tam ayrı soku attı diye hoşluyor. Doğru mu? Tam da ayrı soku attı. O, bu, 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 fakat 30 bin tonadan ayrı soku. Bu 1,5 milyondan ne iki faiz? 2 faiz. Endi. Endi ben 34 milyon olan zaten ACC'ye bağlıyız. Ne diyelim? ACC'ye bağlıyız. Devam edin şunu aldığı paralel nihayetinden kuş bitirme. Hazır bitti bu olmaz. Ben bir yer anakar. Demeye de dolza. Ho. Şimdi soruşturur. Ben Armenyen olamız. Yakın diğer. Yenge tahlil. 3 milyon ahalısı var. 3 milyon ahalısı da Armenyen'in uzu da 200 milyon senior uruvindagi senior darajadagi aytishlikli bo'l.
3 milyonga 200 mingga protsent yaqinlashganingiz qancha? Taxminan 8%mi? 15%. Bize de Murat Eke deme deydi, nazarıp varrayı şamal kıygende varrayını uçurgun deydi, doğru mu? Şamal kıygende varrayını uçurgun. Şamal var o, şamal keldi, şamallı küçüğünü sonra basmandan, şamallı küçüğün, mesela kenge 10 yılda yan var o. SCC'deki turbiyen. Zub dayı deydi. IT'nikiyem, SCC'nikiyem 10 yılda Valnası var mı? Çünkü şamanlı valnası düşmüyor. Sabah statistik yapar oldu. Statistik yapar oldu. Siz halı valna boşlanmasından durup kırmasını hata. Halı valna kimadı? O valna böyle okey. No, SCC'ye kim? Bizi yarım odan bunu da kurtarır değil mi? Ana o şerinde valna çoğutken bana. Ağzı bitti ya mülkü. 244 dedi. Moğolya'nın içi de oturum ben. Moğolya'nın üstünün içi de oturum ben. Lekin sizi yapıyız var, John var. Lekin hala kanında tüyaşı gibi var o. 10 yıl var. Ben bazı CPA'yım ben bana. Şöyle 19'un yetmiydi bazı CPA'yı. Uzbekistan'da yaşap durgen, mevcut durgen adam. Kulun bile sanayım ben. 10'da çıkmıyım. Şu nasıl? Yani bana hala bir şey bu. Çekil.
Amerika kirishdan birinchi maqsad nima bo'lgan? Amerika kirishga birinchi maqsad hali yetganim sababchi bo'lganda, men Amerikadan o'qib kelsam, konkurentimdan o'tib ketishimni istaganman. Rostda hozirgi so'rayotgan narsangiz, men Amerikaga borganimda, Amerikada o'qisam, ertaga praktika kiraman, o'sha ustozimga o'xshab kiraman degan paytda anilmas mana oladi degan. Birinchi qo'ygan maqsadim. Uni emas, mana oladi degan. Lekin Amerikaga borgan. Amerikaga borganman-da. Ustozga xafa bo'lishmasin, lekin rostini aytaman, bo'lgan voqeani aytaman. Buxgalteriyani o'qiyotgan paytimda sen hamma shotlarni unutasan, keyin buxgalteriyani o'rganasan degan gapni gapirishdi. Chunki bizda o'sha paytda shot yo'qlab tashlanganda negizi nimas? Ya'ni provodkani berishadi, 9 ga borasan, 51 ga borasan, o'shani yo'qotib olardi, mantiqini tushunmasdi. Men o'sha paytda uchinchi kursni bitirib ketgan bo'lsam, shunaqa holat bo'lgan. Lekin o'tda negizini o'rgangan. Negizi qanaqa bo'lgan? O'tda konkretni shunaqa taktika bilan o'rgatardiki, men qotib qo'yganman-da. Ular xalqaro darajadagi buxgalterni analizini o'rgatgan. Ana hozir SSC o'qiyotganlar bu narsani his qiladi, farqini ham his qiladi. Ya'ni o'tda umuman shot yo'q. Faqat nom bilan qo'yaverasan o'zingni. Maminga boradi, maminga boradi. Shotni ochasan, yotish ham shartdan, shotga ochasan. Hop, asosiy vosita 01 ekanmi? Bo'ldi, 01 ekan demak. Deyiladi o'rmadi. Lekin provodga berayotganda 01 ga o'rasan deb o'rgatilmaganda, asosiy vositaga o'rasan deb o'rgatilgan. Asosiy vositadan bu yerga tushib ketadi degan. Hamma analizlarni chopki balans chiqarish kenellarini o'rgatgan. Lekin bizda afsuski, men 14 yildan beri ishlayotgan buxgalterlarni 5 yil, 10 yillab buxgalterlarni intervyu qildim de. Oddiy provodkani beraman. Oddiy provod. Men qiyin savol berganim yo'q. Shunday oddiy savol berdim, chiqib yozib bersam, men analizimni ochib olishim kerak bu provodkani berish uchun. Bu soliqchi kelgan paytda javob beradigan buxgalter emas. Boshqa tekshiruvchi kelgan paytda javob beradigan buxgalter emas. Agar bunaqa buxgalter bo'lsanglar, asoslar. O'shaning uchun tegini, negizini o'rganib olinglar. Nima bu narsa berilyapti? Nimadan kelib chiqyapti? Qayerdan ketyapti? O'zi qayerga borish kerak? 5 ta dona qonuni bilan men buxgalteriyani o'rganib olgan bo'lsam. Shuni 5 ta formulani bergan bo'ldi. O'sha 5 ta formula hech qachon debitni, hech qachon kreditni ajratib anaqa adashmayman. 5 ta dona buxgalterlar bormi bu yerda? Kamayan. Ko'targilar ham keladi, o'zi savol berib qoladi. Alaris ko'rdingizmi? Oddiy 5 ta nomni narsa bilan olgan. O'shaning uchun bolalar iltimos. Bizda nima yetishmayapti desa, hamma muammo ishoninglar, Amerikada ham bor, O'zbekistonda ham bor. Hamma muammo. Lekin u hamma narsa sizlardan talab qilinadi. Umidjon, nima qilyapsan shuning uchun desa, mana xuddi sizlarga o'xshagan bola bo'lganman. Aytaman, g'ib kvenchi. 1 sinfdan to 10 sinfgacha paxam bo'lganmiz. Sizlar kulishingiz mumkin, lekin do'stligiga chiqib olgan Umidjon sizlardan ortiqcha farqi yo'q. Ya'ni qanaqadir voy, tug'ma talanti yoki nima duri degan narsa yo'q. Lekin bitta narsa bo'lganligi. O'sha narsani aytmoqchiman. Bitta narsaga astoydil intilsam, tun qiyam. Abdushi nimadir xohlasam, men o'zimni budilnik qo'yib, nima qilganman? Qul qiyamman. Faqat masalan, Umidjon nima qilgansan siz? Qul qiyamman. Kontrol tushganman. Mana mana shu ikkita narsa siz bor o'zi. Manimcha sizlar muvaffaqiyatga olib chiqadi. Ikkita narsa. Iltimos qilaman. Ko'p vaqtdan emas. O'yin o'ynaylar, vaqtida kino ko'ringlar, vaqtida ijtimoiy tarmoqda o'tiringlar, vaqtida faqat ta'limga 2 soat ajratib beringlar. Qunt bilan faqat. Shunaqa qunt bilan qilardimki, dars tugab bo'lsa bor-ku, misol qizuv bo'lsa ham bor-ku, tashlab ketaman. Cho'qsam, kema shuni ko'proq o'yin demasdim. Mana vaqtim tugadi dedim, shuna chiqib o'ynab ketaman. Behazir, shuna chiqib ketaman. Lekin bitta yutug'im o'sha telefonda ana budilnik bo'lardi, budilnikni qo'yib qo'yib 2 soat darsdan. Chunki 2 soatdan keyin kirmaydi. Olisidan varola o'tirasan, deyimda qarada, u dars o'tgan ekan dedim. Varola o'tiradi, lekin nima ko'rayotganini bilmasdim. Bo'lmaganmi? Bo'lgan, hammasi bo'lgan.
Qizlar. Qizlar ham. Ber. Muhammedov o'zini 10 yildan keyin qanaqa holatda yoki qaysi joyda ko'radi? Va 10 yildan keyingi atmosferangiz yoki hayotingiz qanaqa bo'lishini maqsadga o'xshatib. 10 yildan keyin men o'zimni qattiq ko'raman deganda, bitta narsa qaraylik. Zo'r savol bo'ldi. Bizda haligi aytganimdek, Cambridge International University ochganmiz-ku. Bu mana oliy maqsadim edi. Faqat va faqat shuni rivojlantirishga sarflasam kerak maktab bilan deb o'ylayapman. Chunki dunyoda 3.0 tizimi bor, eshitganmisizlar? 1 2 3. Dunyodagi top 100 universitet hammamiz eshitamiz. O'sha gap, ustozimni gapi. Agar kimdan-kim qizib ketayotgan bo'lsa, ketish kerak bo'lsa, bexijolat chiqib ketsa bo'ladi. Bitta odam o'tirsa ham ta'sir qiladi. Faqat eshitishlar olayman, dunyoda 3.0 tizimi bor. Top universitetlarni 100-tasi, top universitetlarni 100-tasi shu 3.0 tizimiga erishgan. Sen 3.0 tizimiga erishishim uchun men yorug'lik tezligida uchishim kerak ekan, 10 yil ketadi. Agar 10 yilda shunaqangi tezlikda uchsam, men 3.0 tizimiga erishaman. O'sha Cambridge olasiz, Oxford olasiz, 3.0 tizimi. 3.0 tizimi nima? Birinchi ta'lim, ikkinchisi izlanish, uchinchisi innovatsiya. Education, research and development and innovation. Mana mashhur universitet 3.0 tizimida ishlaydi, top 100 da. Agar shu narsani o'zimizning universitetda qilsak, qo'yilgan maqsadim aytib beraman keyingi yil. Lekin bu 10 yilda agar shunga chiqish uchun men yorug'lik tezligida uchishim kerak. Ya'ni 10 yillik ichida shu narsani qurishim uchun ne to'lki ma, talabalar ham. Hammamiz yorug'lik tezligida uchishimiz kerak. Maqsadim shu endi, xudo xolis. Xudo xolis. Keng so'z. Yo, buni mana qara.
Mali, bu kanalı öldürmeyle, motive öldürmeyle, doğru fikirler olmadı. İşin bilen yaşayın, belki bir tanesi. Haliga hozir aytayotgan narsam, pul katta bo'lsa, kadr o'shatda bo'ladi deyapman. Buni tushuninglar, bu birinchi qoida. Ikkinchi qoidasi bor. Xuddi shunaqa narsani men ham o'ylab ko'rganman. Qani edi O'zbekistondagi bor odamni shunday Amerikaga olib borsa-da, 2 yil yashattirsa-da, shunday olib kelib qo'ysa, bizdan zo'r rivojlanmaydigan davlat bo'lmasa kerak deb o'ylaganman. Bizda talabalarni Amerikaga olib borish kerak emas. Tepada odamlarni Amerikaga olib turib yashattirib o'rnatish kerak. Endi bu savolga chuqur kirmaymiz-da, hammamiz uyg'onamiz. Hozir mana talabalarim bor Amerikada 16 million dollar aylantiradi. Agar shu talaba o'sha yerda bo'lmaganda O'zbekistonni 16 million dollar aylantiradimi degan savolni beringlar. Bu bir. Ibutda yurgan bolani manfaati ishoninglar, esinglar tursin. Hammanglar kim chiqishingizdan qat'iy nazar, ishoninglar, bularning birinchi maqsadi O'zbekistonda nima qilish. O'sha 16 million aylantirayotgan ham hozir maktab quryapti, anaqa quryapti, tikyapti. Ya'ni O'zbekistonga kirgizyapti. Unaqa fikrlaydigan zamon emas. Ya'ni o'sha odamni qatta turishi muhim bo'lmaydi o'sha kelajakda. Bu narsani unutmaymiz. Siz o'zbekmisiz? Ha. Shu yerda kimdagi xolis to'kilib o'stingizmi, tug'ildingizmi? Qatta bo'lishingizdan qat'iy nazar. Meksikada bo'lasiz, Yaponiyadan, Avstraliyadan, Bottami, hammaning maqsadi bitta O'zbekiston bo'lish kerak. O'zingiz kelmasa ham ana praktikadan rasm bor, bilasiz. O'sha kim tursa, ana yaxshi. Kim so? Xo'p, mana bu olib turdim. Как бизнес в Англии. Shunaqa, bu yaxshi narsa. Eqilinglar. Mana qana narsa, qanaqa qarardim men o'zi. Hozir ukamiz aytdilar-ku. Umidek SCC-ni mana qana narsa bo'ldi, keyin talab tushmayaptimi, boshqa narsa bo'ldimi deydilar. Masalan, menda hozir 11 ta loyiha bo'lsa, 11 ta loyihaga qanaqa sarf qilgansiz, nima qilyapsiz desa, faqat va faqat muammoni hal qilish uchun harakat qilyapman. Har doim. Sizlarga ham xuddi shunaqa. Agar shunga siz aytayotgan yo'nalishga talab bormi, masalan, hozir bankda kredit olish uchun 200 dollar bersangiz, o'sha to'g'ri sistema bo'yicha qilib beradi-da. Ana hamma biznes planingizni, rejalaringizni hammasini qilib beradi. Talab bormi? Nima to'xtatib turibsiz? Tushunyapsizmi? Shunaqa qarash kerak har doim. Mayli qancha yashasangiz, zarur siz moliyaviy holatingizni o'sha darajaga chiqarib olasiz. Agar shu narsaga siz talab qo'yibsizmi, bu narsani yashashini hali bo'ladiki o'xshab qancha yashaydi deb-ku? Okey, mana mana shu narsa talab bo'ldi. Xo'p, buni umri qancha degan savolni beringda. Shu savolga siz konkretni raqamlar bilan javob topsangiz, uni yashashini ko'rsangiz, just do it deydi. Just do it. Rivojlanishda asosiy siz nima uchun yashayapsiz? Mana shunaqa qizlar, maqsadingiz nima? Nima uchun yashab turganingiz maqsadingiz nima? Xo'p. Xo'p, mayli. Ana kuningiz. Bo'ldi, bu narsani kerak, bu narsa kerak. Endi hozir sizlarni ana qarab beramiz-ku, balki tez aytib ketaman. O'zi birinchi o'rinda yashashdan maqsad Allohning rizoligini olish. Ochki. Yashasam maqsad nima desa, Allohning rizoligini olish. Endi Allohning rizoligini olish uchun nima qilasan desa, o'sha yo'nalishdagi xohlagan, ya'ni o'zingizni, hattoki farrosh ham Allohning rizoligini ola oladi. Hattoki bankda ishlayotgan ham, o'g'ri ham, to'g'ri ham olish imkoniyati bor, to'g'rimi? Bu narsa yozilgan. Birinchi maqsad shu. A dunyoviyda nima xohlaysan desa, 1000 yil yashash. 60 yillik beradi Alloh, qancha umr beradi? Lekin 1000 yil yashash nima oling? Shu. Sizlar ajoyib shiorlaringiz bor, men mana o'sha millat umidi, men mana o'sha saxovatli boy, buni hamma shior qo'yganmiz, shu marrani topdi. Endi savolga keladigan bo'lsak, inson bor, kamchilik bor, biznes bor, xato bor-da. Endi mana shu hozirgi Umidjon Yashmuhammedov bo'yiningizga qadar sizda bo'lgan asosiy kamchiliklar, yetishmovchiliklar va siz qilgan asosiy xatolar haqida
Qisqaroq gapirib bersangiz bizga. Bittasini aytaman, eng qisqasini aytaman. Mana bitta katta xatoim sizlarda ham bor. Shu narsani o'ylamasinglar xolalarim, buni baribir chet elga chiqmaguncha his qilmaganman, lekin chet elga chiqqanimdan keyin his qilganman. Ya'ni nima bo'lgan? Men doim o'zimni do'stlarimga solishtirganman. Mana shu eng katta xatoim bo'lgan. Ya'ni shuna darsga kirganmanda, qarab turib. Top 5 talikka kirasan. Prosta, mana mana shu eng katta xatoim bo'lgan, i bu narsani yo'qotinglar. Bu narsa hammangizda bor. Ha, Ruxandan yaxshiman deysizlar, yoki Ahmaddan sal mundaroq bo'lishim mumkin. Yoki men Sarvardan sal pastroq bo'lishim mumkin. Lekin u batarik deydi. Nima bo'lganda ham men o'zimni shu narsaga solishtirganman, lekin bunaqa solishtirmayman. Solishtirish bor, xalqaro darajada bo'lishi kerak. Chunki men hind bola bilan o'qiganman-da, u unga to'g'risini aytaman, yengilganman. Ishonasizmi, o'sha hind go'sh yemasdi-da, demak go'sh yemasa kalla yaxshi ishlik ekanda bor, men bir hafta go'sh yemay yiqilib qo'ygan. Nega? Chunki u darsga kirib hech qachon to'g'rolmasdi-da. Mana shu yechardi, men u tug'ma talant edi, bitirganimizda u narsaga kirgan, balki ham o'zbekistonga qaytganman. Lekin o'sha bolaga hayron bo'lganman. Ana o'shanda men solishtirishni boshlaganman. Men qilgan xatoim o'shanda bo'lgan. Hech qachon atrofingizdagi bolalarga solishtirmang. Bu siz solishtiring, xalqaro darajada kimsiz? Hech kimligingizni bilasiz. Xalqaro darajaga solishtirgan paytingizda kimligingizni bilasiz, lekin uni hech kimligini bilasiz. Ana shu muammo. Tushunasizmi? O'shanga qaraydi. Katta rahmat. Xo'p. Endi yonidagiga yonidagi bilasizlarmi endi aytib? Keyin zamon gapni tutib kelaman. Edi. $16,000 million. Amerika'da shunday. Nima uchun bizda yosh kadrlar SSCP oyatidan chetga chiqib ketyapti? Bo'ldi. Demak, mana shu real deb beraman. Televizorga chiqarib olsangiz ham osma. Bo'l, o'tiring. Men sizni shu bu haligi bolaning javobiga ham savoliga ham tegishli. Hamma demak, qaytib kelmayapman. Suda sudalib o'tdi-ku. Da, real gapirsam. O'tiring, men shuni hozir anaqa konkretni keltiraman. Zo'r. Ana endi raqamlar bilan ishlaymiz. Balli. Xo'p. Xo'p, qaraylik. Bular aytdilar. Biz oldingi davrda faqat narx tushunib, odamlarni yashash uchun qilingan. Ya'ni 100 dollar topishi minimalni oylik qo'yilgan. Tushunasizmi? Oldingi davrda 2016 yilgacha faqat nishi sebistoyimizni ushlash maqsad qo'yilgan. Tushunasizmi? Endi biz gastrobaytlarni chiqarmaslik masalasi birinchi muammo, keyin o'qimishliklar. Gastrobaytlarni chiqarmaslik masalasi nima? Desa narx-navoni avtomatik xalqaro darajadagi o'rniga olib qo'yish. Qachon ketmaydi desa, xalqaro darajada bir xil narx o'ynashi. Hamma narsani bir xil narxga olib chiqishi. O'shaning uchun hozir hamma narsa oshib ketyapti. Uni nima qilib qilasan desa, qarzni bekorga olmayotgani yo'q. Birinchi, nima qurilishki infratuzilmaga beriladi, chunki qurilish ko'p qotdi. Har bitta rivojlanayotgan davlatni cheriz qurilish anaqasini tikiladi. Finansiya holatini qolgan sxemalar. Nima bo'lgan taqdirda ham, mana shu finansiya holatda bizda qurilishga tikiladi, keyin import bilan eksportga tikiladi, tadbirkorlikka tikiladi, avtomatik narx-navolar oshishni boshlaydi. 2016 yildagi men ish haqqim 2020 yilga nisbatan 2 barobar oshgan. Masalan, hozir bilmadim, 900 dollardan kami yo'q dedi. Chunki lekin oldin 2016da 4 yil oldin qancha edi? 200 dollar edi. Endi bu bundan ham battar oshadi. Ya'ni ishchi kuchini narxi ko'tarilishi boshlaydi u. Baland ko'tarilishi boshlaydi. Masalan, xalqaro darajadagi korxonalarga o'tdi. Bu hamma rasvo bo'ldi. Aholi shuncha 34 million aholing bor edi. Men keldim, hech narsa bilmayapti dedi. Gap yo'q, men beraman 1000 dollar endi otdi, yo'q bo'ldi. Oddiy, men audit qilamiz edi, endi biz konsalting xizmatini ko'rsatamiz, bir ikkita kodni bormanlarga. Yo'q, qadr 1000 dollar.
Hozir kollejlarni 1-2 etajini olib, o'zi o'qitib o'tdi. Nega? Chunki chiqmayapti qani. Bitta 4 savol beryapti, buxgalteriyadan yiqitib o'tdi. Men qanaqa qilib ularni ishga olaman? Nima qiladi buni? O'shaning uchun narx-navoni hozir birinchi oshirilsa, taxminan minimal ish haqqi $500 ga ko'tarilishi bilan birinchi gastarbayterlar kabi ish boshlaydi. Tushunasizmi? $1000 ga bormaydi narxi. $500 o'zini oilasi bilan yashayotgan paytda, a minimal ish haqqini oshishi o'zi aslida anaqani kadrlarni qolishiga sababchi bo'ladi. Agarda odamlar o'zi $2000 oladigan bo'lsa, Toshkentda $2000 oladigan bo'lsa, $4000 ga bormaydi. Esingizda tursin. Biz maningga chiqib olishimiz uchun nima qilish kerak desa, bizani VVP'miz pastalab qilish kerak o'zi aslida. Bizani 40 milliard VVP pastalab qilmaydi hozir, o'sishga nisbatan. Bizim bolajon xalqimizni hamma oilada 4 tadan bola bo'libdi. Ishchi o'rni uncha ochilmayapti. O'shaning uchun tadbirkorlikni nima deyapti? Bosqadi. Kishtasi to'xtatmasin sallandi. Ishonasizmi? A uning uchun nima qilish kerak? Tadbirkorlik, tadbirkorlik bo'lmasa, ishchilarni ko'ramiz. Muammo. Haligina stipendiyani ko'tardimmi? O'zi xodim tikrayotibdi. Shundan e'lon qilaman, shogird qolaman deb 4200 dona topshirdi. Ishonasizmi? Men o'chirib qo'ydim. O'chirlar ne dedi? 4200'den 235 tane ikinci etap oldu, 35 tane çakırdım, 11 tane şogird oldu. Vahşi alam kıladı şu an sana mı duysun? Tallaş silahın tarafıyla da buluş gerek, Amerika'da şu an duysun. Tallaş, yani $8 veren saati gelin, bir de $9 ile var. Bizi de o tezki arası. Neye? Çünkü hak bu, ahalı bu. O şu an için ne oldu? Sen, importte, yok ki tadbirkorlukta zor bulamam yapsam da, zor bulamayan tarafı kadarda çıkarırsan, başka ilacı yok. Xolasiz xolamasiz. Min cheklov qo'ying, min boshqa qo'ying, rasvo chiqib ketadi. Oddiy mana Turkmanistonni oling, oldin 2 millionga aholisi kamayib qo'yadi. Yo'q joyda. A cheklovni qo'ydingizmi? Viza ololmaysizlar o'tdi. Cheklov qo'ygan 2 million aholi yo'q. Qatdi. Eng qizig'ini aytib beraymi? 2 million aholi qolgan aholidan aqlli. Tushunasizmi? Aqlli. Hozir men aytayotgan savolim hozir qana qadr chetga chiqib ketdi, to'g'rimi? Hozir men o'zimdan shu chetga chiqishniyapman, hozir ayta sayranayapman. Chetga chiqib, o'qib, misol O'zbekiston rivojlantirish uchun balki chetga tajriba to'plash kerak, to'g'rimi? Misol uchun Shvetsariya ham bankni gapiradi, bank zo'r. Yaponiyada ishlab chiqarishni gapiradi, Xitoy ishlab chiqarishni. Savol ko'taramiz. Meni bermoqchi bo'lgan savolim nima uchun ana shu chetga ketib qolgan kadrlar O'zbekistonga qaytib kelmayapti? Keyingi savol so'raymiz. Siz. Menga tegishli bo'lmagan savollar bermanglar, iltimos. Chunki anaqa siyosiy savollarni sen hal qila olmaganingdan keyin birinchi bitta narsani tushuninglar, hozir savolga o'tasiz, turib turing. Bitta narsa oldi. Men har doim bolalarga aytamanda, asos ustiga kirganda, Amerikaga nima ketyapsanmiz? O'qiyman, Amerikaga boramanda, yaxshilab o'qiyman, kelamanda, keyin xalqimga maqtanamdan qilamanda. Bolalar, birinchi, xavf kelganda inson o'zini jonini o'ylaydi. Sen o'zingni joningdan kelasan birinchi, keyin farzandingnikiga o'tasan, keyin oilangnikiga o'tasan, oilangdan mahallangga o'tasan, mahallangdan rayonga o'tasan, rayondan shaharga, shahardan respublikaga o'tasan. Zo'r, men sizlarni inkor etmayman. Lekin bu o'y bilan qolib ketishingizni men qo'rqitadi. Tushunasizlar? Globalni narsani men ayniqsa olib kirgan paytimda, bitta narsa bo'lgan menga. Agar men ingliz tilini olib kira olsam degan vobshe ko'p odamga sababchi bo'larkanman deganman. Bitta bo'ldi. Globalni o'ylab kelsangiz, buni yo'lingiz yo'qolib qoladi. Agar uni o'ylasangiz, buni o'ylasangiz, shu bilan yaxshi zo'r tilga gapni bo'ldi-ku deysizlar-da, shundoq qilasiz. Bitta yo'nalishni olinglar, o'sha maqsadga qarab qilinglar. Yecholaydigan narsalarga qaranglar, men hali u darajada emasman, nimadir fikrim bor, alhamdulillah. Lekin shunaqa fikrlar bor, hali gapira olmayman. Nega? Chunki unga erishmasdan yo'lga chiqishim mumkin. O'shaning uchun
Keliyle, bitti nerseden boşuyla, niyetliyle doğru biliyle, maksat zor, intilişle zor. Koyuvatken nerseyle zor. Lekin hemen nerse uzizden ve ailesinden kep çıkardı. Birinci bölüm. Bundan otken izden kep, bundan taşkaraya karab 3D karakçı başlayız. İyi misiniz? Ben 10 bin dolarını beraber yiyip içi olmasak hemen deyiz. Rast 10 bin dolarını yiyip içi olmasam, yaşayıştan maksadım ne midir? Kim yeter kötes. Lekin bu fikir, ben 10 bin dolarını topkarımdan kim çıkardım? Un gece, ümit bas koyun. Rosta, riyan ne yapmışıyla mıdır? Bence birinci müstakkilliğim, maliyevi müstakkilliğim muhum koyun. Kim karavanman, beraber yiyip içi olmasak hemen. Abi bu ne kendi bu dünyaya? Dese, vahşi anaka kılışma yok. Uzun ne kadar? Çünkü ben o zeyşinden kötü otken baytımda bitti mi yaptırdım? İltimaz Allah şuna kadar sakın ki ben bunların giriş geleceğini giriş edigen yuduğuyu sabahçı buluydu. Okulayan baytım o şeyden soğuk gibi dursundum ne yaptırdım? Eğer de şuna kadar kıttırıp bitti bitti kadar kısım ben 10 kadar taş olayken ben. Eğer buradan 10 kadar taşıyman desem taş olmaz iken ben. Haklı zaman. İçimde var mı sizdeki o duygu? Rostan var. Elhamdülillah. Bu duyguyu kılamıyım ben. Lakin onunla hala varken nesline çıkamıyım ben mi? Bir çekkeden sekin sekin çıkamam. Eğer çıkıp sababçı bulsam, halege etkiler olayım aslında yaşama. Hani bu şartına girip, ben iyi yaşasın mümkün de olma. Şuna da koyuladı, iltimas. Bitti bitti haliyle. Birincisi uzaylı ve aileyle. Çoğasılan uzaylı ve aileyle. Ana bundan keyin mahalles, bundan keyin rayon, bundan keyin resulüge, bundan keyin olup bütün ümmet. Şuna. Eğer kimde kim sorun vermeyi koyan olsa, bize de şogurtla var, içtimai takmakta, işte Instagram, Instagram, Hüca işte Hamed'in yazıyla değil, like postuyla değil. Kim bence yol soruyla. Bence yol soruyla soruyla. Soruyla şuna yol soruyla, bolla filtre kılıp verelim. Daha kalırsın ki cevap veremez. Ha, hadi ben oğum mevzi. Selamun aleyküm hamdegi. Ben de bize uzun okuyan molin speaker'dım. Eğer sizler millet müçlerini görmek istiyorsanız, eşliyle.